Assalamu alaikum ve rahmetullah ve barakatuhu. Aziz ülkeler, sizlerle yine bir bor yangi video roligimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Dostlar, sizler bilan men Anvar Isroilov Ustax kanalida. Dostlar, bugungi mehmonim Xudo xohlasa inshaalloh sizlarni tanishtirib o'taman va o'zi ham tanishtirib o'tadi. Abdulaziz aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar. Sizlarga ham assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? O'zingizni qisqa tanishtirib o'tsangiz. Men ismim Abdulaziz, 27 yoshdaman. Anjonda Marhamat tumanidaman. Hozirda Chevrolet Damas'ta eng kichkina malika kuzovda gruzovoy tarifida ishlayapman. Endi Abdulaziz aka bilan anchadan beri tanishmiz. Oldindan ishlagan Abdulaziz aka 2 oydan beri ishlayapsan. Abdulaziz aka gruzovoy tarifida undan oldin Cobalt bor edi Abdulaziz akani. Endi qisqacha aytib o'taylik, tushuncha bo'lish uchun. Cobalt'da komfort tarifi dışlardı, maşinasını satıp ve yangi salonga turla qilgansiz. Xudo xolasa inshaalloh. İnşallah. Xudo xolasa xayrli bo'lsin. Ilohim aytgan so'zi birga bo'lsin. Shu hozir 2 oy davomida endi Damas avtomobili bor ekan, o'zida 2 oy mana gruzovoy tarifida ishlab kelyapti. Endi ko'pchilik mendan so'rayapti, kommentariyada aka gruzovoy tarifi Labo'ni ko'rsating derdi. Xuddi bu Labo ham xuddi shu tarif ko'tardi. Xuddi shu. Bir xil Labo bilan Damas'ni nimasi urvini bir xil. Urvini bir xil. Tarifi Atinak o'sha bir xil. Srednyga ham kiradi deydi ko'pchilik, lekin men o'zim ko'zim bilan ko'rmadim. Inakda bolalardan eshitib qolaman. Srednyi kuzov zakaz qilsam, Labo ham keladi. Lekin ko'pincha holatda malinka kuzov qilaman, shunda Labo keladi deb shuna deydi. Ha, malinka kuzovda xullas endi aka 2 oydan beri ishlayapti. O'shani hozir qisqacha aka bilan suhbat qilamiz, qanaqa nima hammasini bir boshdan o'zi aytib beradi, dahotlarni ham ko'rsatamiz va o'ylaymanki bu vaqtinchalik, xudo xohlasa mashina chiqsa yana. Bu o'zi dadamni mashinasi, gapingiz olganim uchun uzr. Dadam mashinasida shu hozir o'zimizni dadam ham hozir ishi ko'p ham yo'qligi uchun Damas bekor turgani uchun Toshkentga kelib, gruzovoyda ishlab turibmiz vaqtinchalik. Bekor o'tirmasligi uchun mashina chiqqancha bu mashinada harakat qilib turibsiz. Mana shu gruzovoy tarifida misol uchun qisqacha qanaqa zakazlar ko'pmi, kammi? Gruzovoy tarifda turgan joyingizga bog'liq. Eng asosiysi shu Toshkentda ichida bo'ladigan so'z, gruzovoy tarifida eng asosiysi centerga kirib qolsangiz kam bo'ladi, Chorsuda ko'p bo'ladi zakaz, i Bitonkada ko'p bo'ladi, Orizorda ham ko'p bo'ladi zakaz. Bu значит shahar atrofida, bozorlarda, atrofi Bitonka o'sha hovlilar, o'sha jilvoy zonaning ichida ko'proq zakaz bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun taksi sohasida shaharni ichida ko'proq bo'lsa, gruzovoy tarifida bekorga gruzovoy emas, aytganingizda o'sha shahar atroflarida stroy material bozorlarini oldi, xullas shunga o'xshash bozorlarni oldida ko'proq bo'ladi. Zakazlarni narxi, keyin podachisi qancha o'rtacha, necha kilometr podachidan olasizlar zakaz? Kecha bo'ldi shu ish, 5 kilometr 7 dan ham beradi uzoq podachi. Yaqini, eng yaqini 600 metrdan berdi. Lekin 5 kilometr 700 dan ham agar travel variantasi bo'lmasa, kommentariyaga narsa yozib qo'ymagan bo'lsa, propustit 5 minus bilan ketadi. 5 minus bilan. 5 u 7 dan ham. 6 kilometrga pasti yaqin. Necha kilometrdan agar uzoq kelsa propust qilsa bo'ladi? Men o'zim guvoh bo'lganim 7 kilometr bo'lsa kerak. 7 kilometrdan kelsa propustit qilsangiz aktivnost tushmaydi. Aktivnost tushmaydi. И keyin долгая поездка bo'lsa, masalan 40 minutdan uzoq bo'ladigan bo'lsa ham propustit samostoyatelno долгая поездка propustit bilan keladi. А так 5 kilometrlar, 5,5 kilometrlar propustit bilan 5 minus bilan keladi. Xohlasam, xohlamasam olishing kerak. Yandex xitrida baribir endi gradus ko'proq bergan, chunki gruzovoyda mashina kamligini hisobiga o'sha dalniy rastoyanadan beradi, misol uchun olishga majbur qiladi. Aktivnostini tushirish uchun olmasa aktivnostini tushadi. O'rtacha narxlar necha bir hozirgi kunda? O'rtacha narxlar shahardagi 37 mingga tushib qoldi. Xo'p, 4 kun oldin 40 ming so'm edi.
7% yaqinlashib, Yandex'dan o'dimlina keldi. Shu shtobi zakazni sonini ko'paytirish maqsadida 7% iskiga qilib narx tushirib berdi. Endi shundan kelib chiqadigan bo'lsak, padachamiz oldin 40 ming edi, hozir 37 ming bo'lib qoldi. Lekin shu narx tushgandan keyin endi bilmadim, men qandaydir zakaz soni ko'payganini bildim. Sezilarli darajada o'zgargani sezildi. O'sha mana 37 ming minimalka deyapsiz, Gurzovoy tarifida. O'sha 37 ming necha kilometr ichida hisoblanadi? Qancha vaqt hisoblanadi? 7 kilometr hisoblanadi. Yetti 24 minutda bесплатно yurib kelasiz. 7 kilometr 24 minut dedi. Ajdaniyasi qanaqa? Platni, bесплатно ajdaniyasi hisoblanadi. Bесплатно ajdaniyasi birinchi A tochkaga kelganingizda 10 minut bесплатно ajdaniyasi bor. Dapadachadan tashqari. Xo'p. Uni yuklab olishga agar 10 minutdan keyin o'tib ketadigan bo'lsa, platni ajlanib ketadi. Gdeta 400 so'mmi shunaqa? Arzon ekan. 400 so'm platni ajlanasiz. I B tochkaga borganingizda ham xuddi shunaqa holat. Vidachani bosasiz, vidachani bosganingizdan keyin bесплатно ajlanasiz 10 minut. Iyaqda o'sha B tochkada 600 so'm. O'sha tushirayotganda 600 so'm. Agar platniga o'tadigan bo'lsa. Endi bir kunda misol uchun zakaz boyiga aytganingizda bir xil paytda zakaz bo'lmagan kunlar ham bo'lganmi mana? Albatta. Albatta, shunaqa kunlar bo'lgan. Bir marta ham zakaz qilmasdan kirib ketgan kunim bo'lgan. I bitta zakaz bilan 40 ming so'mlik zakaz bilan kirib ketgan kunim ham bo'lgan. Lekin hafta kunlarini ham raznisasi bor bu yerda. Hafta kunlarini, misol uchun men eng yoqtirgan kunlarim seshanba kuni yaxshi bo'ladi ish. Shanba bozor kuni yaxshi bo'ladi ish. I payshanba kuni ham bo'lmaydi bo'ladi. Endi baribir azizak ukalar, misol uchun Gurzovoy tarifini hozir o'zim ko'rib chiqdim. Rezultatlarini ham ko'rsaman. Taksida emas ekan. Men o'ylardimki, misol uchun Gurzovoy tarifini hali endi menda tanish bo'lmagan shu paytgacha Abdulaziz aka 2 oydan beri ishlayotgani sabab Abdulaziz akaning rezultatlarini ko'rdim. Taksidan past rezultatlarni sizlarga ham ko'rsatib o'taman. Xudo xolasa o'zingizlar fikr qilasizlar, misol uchun o'sha Gurzovoy tarifi voygetni, ne voygetni to'g'rimi Abdulaziz aka, misol uchun Abdulaziz aka hozir vaqtincha ishlayotgan sababi ham o'sha uyda bekor o'tirmaslik uchun yangi mashinasi salondan chiqishini kutib o'tirganligi uchun inshaalloh eson-omon chiqsa mashinasi, xudo xolasa yana taksi sohasiga o'sha komfort tarifiga xudo xolasa qaytadi. Xudo xolasa laboda zakaz zo'r emas ekan, barakasini bersin avvalambor. Endi aytmoqchi bo'lganim, chem taksiga nisbatan zakazlar ancha son ekan. Misol uchun padachisi misol 37 ming bo'lishi mumkin, o'shanga yarasha agar zakaz tindirmasa normalni rezultat ko'rsatib beradilar. Agar boyagidek kuniga 10 ta yo 5 ta zakaz qilsangiz, misol uchun u o'rtacha past hisoblanadida. Agar misol uchun endi o'zingni moshinang bo'lsa ham 200 ming topsang ham baribir hozirgi kunda Toshkent shahari uchun 200 ming so'm pul, man o'ylayman не только Toshkent shahari uchun, O'zbekiston uchun bir kunda 200 ming topsang deylik, endi misol rasxodi bor, kvartirasi, yeb ichib judayam kam deyman. Misol uchun endi ko'pchilik yozishi mumkin, odamlar 2 millionga, 600 mingga, 700 mingga oylik ishlayotganlar ham bor. Misol uchun endi man o'rtacha aytmoqchiman, u oylik emas. Endi misol premyerni oyiga chista 6 million toza kassa bo'lsa, agar o'shanda более нормально deb o'ylaymanda. А так 2 million 3 million bilan Toshkent shaharda yashab bo'lmaydi. Тем более oilali bo'lsangiz yoki misol kvartirada sinmat qilsangiz, kvartirani o'zi hozirgi kunda misol uchun o'rtacha 250-300 dollar deb eshitdim. Shunaqa. O'zingizlar fikr qilaverasizlar. O'shaning uchun hozir esa rezultatlarni ko'rsataman Abdulaziz akani telefonlarini olib, xudo xohlasa sizlar o'zingizlar fikr qilasizlar va oylik daxotini ko'rsataman, 2 oylik daxotini va undan eng oxirgi iyun oyida Abdulaziz akam o'zini mashinasida ishlagan Cobalt komfort tarifida uni ham ko'rsatib o'taman. Boshqa komfortlarga nisbatan ancha yaxshiroq. Keyin shuni gapingizni oldim. Bitta narsaga ahamiyat berishimiz kerakki, aka hozirgi kunda Gurzovoyni shu yaqin kirgani uchun oldin yo'q edi.
6 ay oldu Gürzovoyda kirganiga. Shuning uchun hali ko'pchilik o'rgana olgani yo'q. O'rgana olgani. Shuni hisobiga, lekin ko'pchilik bilganlar zakaz qilib yotibdi. Tushunganlar Yandex'dan zakaz berib yotibdi Gürzovoy tarifidan, chunki birinchidan ko'chadan arzon, qulay. Lekin guruschi xizmati ham bor. Agar guruschini galochkasini yoqib qo'ysanglar, o'zi yuklab, o'zi tushirib beradi. I 50% ustama qo'shiladi. Sorjin guruchchi kim xohlasa o'sha ukazat qiladi guruchchi kerakligini. Siz o'sha nima yoqilgan? Menda yoqilgan. Ha, o'zingiz ishlayapsiz. O'zim ishlayman. O'zingiz mehnat qilib turasiz. Albatta. Bugungi kundan bugun bitta zakaz qilibdi. Zakaz poslovichi tikamisi 38 ming turibdi, ko'rib turganingizda. Zakaz o'zingizni hozir ko'rsataman. 42 ming so'm ekan mana. Zakaz o'zi mana ko'rib turganingizda. Tosh ko'chadan olsizlar, Tosh ko'chadan ikkinchi proyez Tokayami, Tokaya degan. Algoritmga borasiz, ha? 20-chi kvartalga bordim. Algoritmga olgan bitta zakaz bugungi hisobda. Endi kechagini ko'rsataman mana. Kechagi kunda 174 ming so'm ishlagan. Undan oldingi kun 270 ming. O'rtacha men hozir sizlarga средний kunlik daxotini ko'rsatyapman. Misol uchun mana 22-chida 254 ming ishlagan. Xo'sh, undan keyin esa 240 ming, mana shanba kuni 338 ming ishlagan mana. Shanba kuni 338 ming. Panedelnikmi, pyatnitsa juma kuniga kamroq 158 ming. Endi o'rtacha ko'rsatyapman. Xudoning bergani, mayli barakasini bersin Alloh. Rizq nasibamiz Allohdan. Endi mana haftaligiga keladigan bo'lsak, mana bu haftaniki 738 ming, narginiki 951 ming. Undan keyin esa 1,050,000, undan keyin esa 1-avgustdan 7-avgustgacha 1,200,000 haftaligi. Endi bir oylik daxotni ko'rsataman do'stlar sizlarga. Bir oylik daxot mana avgust oyiniki 3,945,000 so'm mana avgust oyiniki. Bu faqat Gürzovoyda ishlangan. Iyul oyiniki 215 ta zakaz qilgan 4,681,000 ichida dastavka ham ishlaganman dedi, chunki bekor o'tirmaslik uchun zakaz kutib qolgan paytda dastavka ham bo'ldi dedi. Uyun oyinikini ko'rsataman. Uyun oyiniki tarif komfort ishlangan. Mana ko'rib turganingizda 15,281,000 mana do'stlar ko'rib turganingizda 15,281,000. Bu daje endi avvalambor barakasi bo'lsin. O'tgan zafar video roligimda ko'rsatgan komfortdan ham rezultat anchagina balandroq. O'sha mana zakazlar ko'rsataman, o'z komfortligini patvirjit qilishni 843 ta zakaz qilgan. O'sha 15 millionga 843 ta bonus olgan. 800 ming mana bonus ham tushgan. Yandex bonus tashib bergan. Menimcha o'sha nechtadir kalishda zakazgan. 140 tami, lekin Alloh taolo. Mana komfort tarifini ko'rsatamiz hozir. Shotrusdan Chilonzorga mana ko'rib qo'yinglar, misol komfortda ishlangan zakazlarda mana. Tarif komfort do'stlar. Xullas, aka 2 oydan beri Gürzovoy tarifida yomon emas, o'rtacha 4,600, 3,900 hali bu oydagi, ya'ni hali oy oxirigacha bor. O'rtacha Gürzovoy rezultatlari mana shunaqa ekan. Olim bor. Nima deydi? Topganingiz yaxshi kunlarga ishlating. Inshaalloh, mashinangiz tagidan shamol o'tib, Xudo xolasa yangi Cobalt chiqib olsa, Xudo xolasa yana o'sha taksi sohasiga qaytasiz, Xudo xolasa. Inshaalloh, aka ishlaringizga omad tilayman. Har doim yaxshi kunlarda ko'rishinglar azizlar. Sizlarga ham rahmat. Kattaka mana interesni bo'ldi degan umiddaman. Qiziqroq qisqacha ma'noda o'zingizlar fikr mulohaza qilasizlar va kommentariyaga albatta o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Biz uchun juda ham muhim va sizlarning fikringizni qiziqib o'qib, Xudo xolasa tadqiq qilishga harakat qilamiz. Va keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr. Abdulaziz aka, salom yo'llasangiz. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Musofirga menga o'xshab Toshkentga kelib yoki boshqa joyga, Qozog'istonga, Rossiyaga borib ishlaydiganlarga doim omadinglar bersin, yo'linglar bexatar bo'lsin. Nimaiki umid maqsadinglar bo'lsa, Alloh taolo ziyoda qilib bersin. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Xudo xolasa keyingi video roliklarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.